Assalomu alaykum. Xaloliddin o'z YouTube kanalini ko'pkari sevar va ot ishqibozlari. Do'stlar, bugungi videoda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz sizlar bilan. Biz anchoqlardan beri video qilmay qo'ygandik otlar temasida. Do'stlar, bugun ham shu glavni rasmidan ham ko'rdilaringiz. Yana yangi otlar, yangi partiya otlar va yangi tuqqan biyalar to'g'risida bugun video taqlayapmiz. Qozog'istondan akamiz telefon qilib chiqdi. Xaloliddin, sotilayotgan biyalarim bor dedi. Agar iloji bo'lsa, otbozlar taniganlar, bilganlaringiz bo'lsa, tavsiya qilib ko'ring, sotyapmiz kelishtirilgan narxlarda dedi. Shunday ekan do'stlar, videoni ko'ringizlar, videoni ko'rishda davom etingizlar. Sizlarga yaxshi otlar chiqarib berishga harakat qilyapman. Qo'limdan kelgancha ot qidirib bergandilar ko'p, ayniqsa ko'pkari chopadigan otlar qidirayotganlar ko'p. Akalarimiz ham telefon qilib turibdi, xulolim. Iloji bo'lsa, yaxshi oldiga ishlaydigan otlardan topib bering yoki bo'ladigan bo'lsa ayting, telefon qilib deb aytib o'tayotganlar ham bor. Bugun endi shu biyalarga qiziquvchilar bo'lsa, ot ko'paytirish uchun 3ta biya, 2tasi tuqqan, 1tasi tug'magan biyalarimiz bor. Shu videoni ko'ringizlar, agar ma'qul bo'lsa telefonlashasiz ot egasi bilan. Otni manzili Qozog'iston Shimkentda turibdi. Keyin O'zbekistonga qanday o'tiladi desa, O'zbekistonga ham o'tkazib beramiz deb o'zlari ottegasi aytdi. Xohlasangiz borib ko'rasizlar. O'zi dokumentlarni qilib hammasini o'tkazib berar ekan akalarimiz. Assalomu alaykum, ot ishqibozlari. Mana bu biya sotiladi. Yoshi 5 yoshda. Ikkinchi bolasi mana yonidagisi. Tug'ganiga hali 1 oy bo'lmadi. Ot kuylab turibdi. Bo'ylari 1.70. Tuyoqlari top toza. Mana do'stlar, ikkinchi biyamiz. Bu biyamizni yoshi 1 yoshu 2 oylik bo'lgan. Narxlari ham juda arzon. Kelishtirilgan narxlarda. Shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilasizlar, gaplashasizlar ot egalari bilan. Mana shu biyani, mana bu ultirga balasi bor. Mana bu erkak tay. Fransuzki barbonson degan parodali ayg'irga qo'yganman. Mana 2 oy bo'lyapti, xudo xolosa. Uzoyga. Bu biyani yoshi 7 yoshda. 8ga o'tyapti bo'ldi mana, xudo xolosa. Yonidagi bolasi mana 3-chi bolasi erkak. Fransuzki barbonson degan parodaga qo'yilgan o'tgan yili. Mana bu baytal, mana shu biyani o'tgan yilgi bolasi, 1 yosh 2 oylik. Bunisi ham sotiladi. Qozog'istondan o'tkazib berish masalasiga kelsak, inshaalloh dokumentlarni to'g'irlab beramiz. O'tkazishga variantlar bor, yigitlar bor. Bu narxnomasini kelishasizlar, oladigan bo'lsanglar o'tkazib chegaradan tayyorlab beradi.